Assalamu alaikum aziz dostlar, sizlardan Goldmanius kanali. Men hozir sizlarga Fruit Money degan saytni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu sayt juda ham ajoyib, eng asosiysi 100% to'laydigan saytlardan biri. Hozir saytning balansida 41.934 rubl bor. 41.934 rubldan atigi 2.968 rubl chiqarib olingan. Hali saytning balansida juda ham ko'p pul bor. Demak, bu saytda biz pul ishlaymiz. Xo'sh, pul ishlash uchun birinchi bo'lib hozir saytdan registratsiyadan o'tamiz. Registratsiyadan o'tish uchun registratsiya tugmasini bosamiz va bu yerdan registratsiyadan o'tamiz. Bu yerda login, ya'ni ismimizni yozamiz. Xo'sh. Adis back yozamiz va email degan joyda bizning o'zimiz email pochtamizni yozamiz. Adis 666 gmail.com. Bu yerda parol yozamiz. Hozir men parolimni yozaman. Ozgina stop qilib qo'yaman videoni. Mana aziz do'stlar, parol degan, ya'ni 3-chi qatorda parolimni yozdim va 4-chi qatorda parol oxirgi parolni pavtorit qilib yozdim. Bu yerda endi kapchani teramiz. 89 64 60 terdik va mana bu yerda pitichka qo'yamiz. Zaregistratsiya so'zini bosamiz. Va mana bizning akkauntimiz saqlanib bo'ldi. Hozir endi mana bu yerda hozirgi email pochtalarni qaytadan yozamiz. Adis 66@gmail.com, bu yerda parol. Ana parolimni ham yozib bo'ldim va wait tugmasini bosamiz. Mana aziz do'stlar, biz uji akkaunt saqlanib qildik o'zimizga. Hozir saytda na dilya papunki degan joyda bizda 1000 serebro bor, 1000 monet. Hozir bu 1000 monetga biz dere sotib olamiz. Xo'sh, papup ferma degan bo'limda papupka derev degan joyga kiramiz va mana har xil daraxtlar, yablich, vishnaya, grusha, sliva, mandarin, shunaqa daraxtlar bor. Bizda hozir 1000 serobro bo'lsa agar, mana bu 1000 serobrodan bitta olamiz. Kupit. Mana dilya papupki degan joyda uch balansa 0. Bitta yablichni daraxtlar sotib oldik. Endi bu yablichni daraxt bizga soatiga 36 ta yabloka ishlaydi. Hozir ko'ramiz endi qanaqa ishlarkin. Sklad fruktov degan joyga kiramiz va mana u yerda yablochni daraxt bitta ishlabdi, bitta yabloka ishlagan. Va ishlab bo'lgandan so'ng sabrat visena bosamiz. Hali bizga sabrat bo'lmaydi, chunki 10 minutdan keyin sabratni bosib keyin sabratni bosganimizdan so'ng prodaja fruktiv shu yerga kirib sotamiz. 100 ta yozgan 100 ta fruktiv 1 serevro, 1 serevro 1 kopeyka degani, ya'ni 1000 ta yabloka 1 rubl bo'ladi. Normalmi aziz do'stlar? Bu saytga men pul kirgizaman hali keyinroq. Hozircha balansimda ozgina kam pul bor edi, ozgina pul yig'ib 500 rubl kirgizmoqchiman. Erta yoki indin bu saytga ham 500 rubl kirgizib juda ham yaxshi daromad olib chiqaman. Sayt dahshat va bu yerda surfing bo'limi bor. Surfing bo'limida biz qanday pul ishlaymiz hozir ko'rsaman. Qarang, dilya papupki degan joyda, na vivi degan joyda ham balans 0. Hozir qanday ishlash ko'rsaman. Bu yerda biz surfing ko'rib pul ishlaymiz. Surfing bu saytning surfingi. Hozir surfing ko'rish uchun mana bitta bosamiz va prosmotrit sayt bosamiz. Hozir bizga surfing boshlanadi. Mana surfing ketyapti. Pasroqga qarasangiz
Prodigicide surfing. Mana shunaqa surfing boshlanadi va men oldingan videoni stop qilib qo'yadim, uzr. Surfing boshlangandan so'ng pastda yulduzlar pastda 25 sekund kutib o'tirasiz. 25 sekunddan keyin shunaqa yulduzchalar bo'ladi. Yulduzchalarni sanaymiz. 1 2 3 4 5 ta. 5 ta yulduzcha bo'lsa 5 raqamini bosamiz. Mana spasibo deyapti. Biz uni sana pulini to'ladik. Endi sayda kiramiz. Nazar bosamiz. Hozir kiradi. Net azina sus. Uzr. Hozir kiryapti. Mana azizlar, sizga ham kirdik. Endi bitta bilan bitta qilamiz. Va mana aziz do'stlar, na Vivo degan joyda bizga 5ta server, 5ta 40ta server qo'shildi. Bu juda ham ajoyib. Shu yerdan ham juda joy pul ishasa bo'ladi. Buning 5ta 40 server beradigani bor, 8 en server beradigani bor. Ko'p 8, 3, 4. Agar hammasini ko'rib chiqsanglar, sherni o'zida 1 rubl ishlab olasiz. Bu juda ajoyib qaysi do'stlar. Yaxshi ishlab oling shu yerdan. Keyin bu yerda bonus bor. Har 3 minutda bonus beradi. Hozircha bonus berim. Bonusiga hali bizga 3 minut bermagan. Keyin pulingiz ko'paydiki, pulingizni chiqarmoqchi bo'lsangiz, zakazat viplatu degan joyni bosamiz. Va bu yerga bizga sayda 10 rubl kirgiz deydi. 10 rubl kirgizasi, papanet balans degan joyda 10 rubl kirgizib, keyin bemalol pulingizni chiqarib olishingiz mumkin. Sayt 100% ishonchli. Men bu saytga erta yoki endi 500 rubl kirgizaman. Sizga 100% ishonaman aziz do'stlar, sayt aniq to'laydi. Saytning ssilkasi har doimgidek video ostida bor. Va shu videoda 15 ta like to'plansa, biz va yangi video qilamiz. Hamma like bo'lsin, yoqmagan bo'lsa dislike bosavering. Biz bilaylik video qanaqa chiqqanligini. Biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Xayr, sog' omon bo'ling. Hammangizga omad. Saytning ssilkasi har doimgidek video ostida bor.